Bizim darvozachilar darvozamizni o'rnatib berdilar, gap yo'q. Keyin bunaqa deb o'ylamagan edim. Hamma joy sho'xlar, bu zamonlariga ham gap yo'q. Andijon shahriga o'rnatdilar, qo'llari dard ko'rmasin. Juda zo'r ekan. Man juda roziman. Aha. Bu darvozangiz nimasi bilan ajralib turadi? Ikkala tomon bir xilligi bilan. Ikkala tomon. Uy ichini ham bitta ko'rsatib beraylik. Kiring, ikkala tomon. Mashalloh. Rahmat. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Yaxshi, aka, yoqdimi ishlar? Toshkent shahar, O'zbekiston bo'ylab hammaga tavsiya qilaverasiz. Ha, zo'r. Ishlariga javob. Men umuman biron pretenziya yo'q. Nima desangiz qilib berdilar. Juda ham zo'r. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Salomat. Hammaga shunaqa darvozalar yetkazsin. Aha. Hamma qo'yib ularda xizmat qilsin. Yashang. Rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizga ham salomat bo'linglar.